tashlab keting. Pul yo'q, qayerdan topaman pulni? Topasiz. Erkakmisiz? Topasiz. Jamilaxonga sovchi kelyapti. Shularni birgalashib kutamiz. Va nihoyat Jamilaxon tengi topilibdi-da. To'g'risini ayt, shunaqa ahvolda. Shunaqa bo'lib qoldi. Qarz berib turing. Menda ham qolib ketmaydi deb aytgan, tushunti? Voy, ko'pringning ustida kinayam. Kinayim naqd BBC radiosi-ya. Butun qishloqda dudu gap qiladilar endi meni. Ilon qari singlimiz bor-ku. O'shanga sovchi kelayotgan ekan. Shuni eshitib, qushim boshimdan oshib ketdi. Kelinoyi, xuddi rentgen qilayotgandek boshdan oyoq qaradingiz-a? Kinoya qilib gapirishini-chi? To'ylarga boradigan bo'lib turibmiz deyishlarini-chi? Keje, Ana keldim. qani, o'tir. Xush kelibsan? Xushvaqt bo'ling. Qani, ilohi omin. Ilohi Tinchlik omin. omali bo'lsin. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lib, to'ydan boshimiz chiqmasin. Alloh akbar. Hozircha o'tirib tur, men choydan. Yo'q, amma. O'tiring. Issiqqina choy ichasan. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Pochcham ko'rinmaydilar. Ha, pochchang bir do'sti qizini uzatayotgan ekan. Shunga ketgandi. Endi jiyan, biz ham yaqinda Hoshimjonni uylaymiz deb turibmiz-da. Yaxshi niyatinglarga yetinglar. Ha. Ammo nima desam ekan? Oldingizga bir yumush bilan kelgandim. Sen biror bir yumushing bo'lmasa, ammangni o'zini ko'rgani kelmaysan? Yo'q, bunday demang amma. O'zimga qolsa-ku tez-tez jigarlarda xabar olsam deyman. Lekin ish, tashvish insonni chalg'itar ekanda. Nima qilay endi amma? Jiyan, ish, tashvish deganlarichi to o'lgunimizcha davom etadi. Bu ish bizni tugatsa, tugatadiki, lekin o'zi tugamaydi. Bilaman amma, bilaman. Xo'sh. Nima tashvish bilan kelding? Qani gapirchi? Nima desam ekan? Shu gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman amma. Ha, gapni po'st kallasidan boshla bo'ldi. Amma to'g'risini aytsam, hammadan qarz so'rab chiqyapman. Shunga sizdan ham qarz so'rab kelgandim. Pul berib tursangiz. Qarz? Axir hammamizdan boyi o'zing eding-ki, jiyan. Tinchlikmi?
boshimga tashvish tushdi amma. Sotib to'lashim kerak bo'lgan mollar bor edi. Shularning puli ancha-muncha kam chiqdi. Shunga yordam bermasangiz bo'lmaydi amma. Ko'chadagilardan ham qarz bo'lib qoldim. Ay tavba. Nega ko'chadagilardan qarz bo'lasan? Ha, endi ishda qarz bo'lib qoldim. Ha, unda nega bunaqa bo'ladi? Bilmayman amma, bilmayman. O'zim ham hayronman. Ha, sen hammadan ham ko'ra o'zingni ishingga pishiqqan eding-ku? Pishiq emas ekanman-da. Boshimga tushgach bilyapman. Shunga agar imkoningiz bo'lsa, pul qarz berib tursangiz degandim. Ha degan shu tuyaga madad degan gap bor-ku. Jiyan. Biz ahvolimizni bilasan-ku. Pochchang o'zi bir ish yoqmaydigan, lekin bag'ri keng bir odam bo'lsa. Pochchangga shu qornin to'ydirishga pul bo'lsa bo'ldi. Boshqasi bilan ishi yo'q. Endi bu yoqda pul jamg'arib qo'yay yoki uy-joy qilay degan orzu-havaslarni pochchang umuman ko'chasidan o'tmaydi. Ana o'g'illari ham otasiga tortdi qo'ydi. Hammasi bo'sh, atala. Bularchi kam topsa hamchi, mana bu joni qiylamasa bo'ldi bularni. Nima qilay, jiyan? Shu peshonam sho'r ekanda. To'g'ri. Sizni ham tushunaman amma. Pochchamni ham qandayligini bilaman. Endi unsa unmasa oldin jigarlardan qarz so'rab ko'ray degandim-da. Faqat xafa bo'lmagin mendan, jiyan. Yo'q, nega xafa bo'laman, amma? Siz ham borini aytasiz. Shu Yo'qni endi yo'ndirib olmaysiz-ku. shunday, jiyan, shunday. Mayli, unda men bora qolay, amma. Voy, o'tir. Borasan-da o'sha uyga. Biroz o'tir. Bir yaxshigina ovqat tayyorlayman. Birgalashib ovqatlanamiz. Yo'q, Keyin borasan. amma, men bora qolay. Ha, aytmoqchi. Ana, Komil akandan bir so'rab ko'rmadingmi? Yo'q, hali. Voy, nega so'ramaysan? Sen eng birinchi o'rinda shu akangdan so'ramaysanmi? Ha, unda har doim pul bo'ladi-ku. Yo, menimcha hozir akamning pullari bo'lmasa kerak. Yaqinda otamizdan qolgan bog'ni kengaytirdilar. Topganlarini shu yerga xarajat qilib yotibdilar-da. Ha, endi ular joyda emasdir. Ha? Ja bo'lmasa o'sha yerni to'xtatib turar. Bilmasam, amma. Menga qara. Bilmasam dema. Hoziroq akangning yoniga bor. To'g'risini ayt, shunaqa ahvol de. Shunaqa bo'lib qoldi, qarz berib turing. Menda ham qolib ketmaydi deb aytgin, tushuntir? Xo'p, amma, shunday qilaman. Mayli, amma, yaxshi qolinglar. Pochchamga salom ayting. Menga qara. Faqat ishing tushganda emas, ammani ko'rgani ham mundoq bir kelib turgin. Xo'p, amma, o'tinglar pochcham bilan. Ilohomin mushkulingni Allohim oson qilsin. Alloh akbar. Alloh. Mayli, amma. Yaxshi o'tiringlar. Yo'q, o'g'ri bo'lmang. Bo'pti, xo'p. Mayli. Kelib turgin, xo'p. Pul deydi-ya kelib. Beshinchi odam pulim yo'q dedi bugun. Ha, amma ya. Koshki pulingiz borligini bilmasam. To'plagan tilla taqinchoqlaringiz o'ziga ikkita uy olsa bo'ladi-ku. Pulni aytmasa ham bo'ladi. Pochcham dangasi emish. Dangasalarga qo'yib qo'yasiz. Ishlamasa jonini sug'urib olasiz siz. Ishlamasa o'sha kuni o'zini ko'chada ko'radi-ku. Pul topmaydi degan gapni boshqaga aytasiz. Ha, mayli. Hamma meni Sobir endi sindi. Endi Sobir yo'q bo'lib ketadi deb o'ylayapti shekilli. Men sinmayman. Hali o'zimni tiklab olib zo'r bo'lib ketaman.
O'shanda menga qarz bergisi kelmagan odamlar pushaymon bo'lishadi. Faqat shu tekshiruvchilardan tezroq qutulsa edim. Kimdan qarz so'rayman, kimdan? Kim menga yordam qo'lini cho'zar ekan? Sobir qarzini nima qildi? Yarmini berdi. Xo'sh, Lekin hali yarmi turibdi. Ertaga oxirgi kuni. juda soz. Menga qara. Agar hammasini bera olmasa, mayli. Uy joyiga ham, ana o'sha shaloq chiqqan mashinasiga ham tegmaymiz. Xo'p. Faqat ishimizni qilasan deb aytgin. Poytaxtga mashinasida tovarlarni olib borib beradi. Xo'p bo'ladi, tog'a. Shunday bo'lsin. Barakalla. Bu sendan yaxshigina biznesmen chiqadi shekilli, ha? Sizdan o'rganyapman-da, tog'a. Bu zo'r tirikchilik ekan-ku. Ha, jon. To'g'ri-ku, lekin bilasanmi? Meni gunohim og'ir. Bilsang ata, gunohlarimni kechirishini so'rab, Yaratganga qanchalik yolvorishimni. Xom sut emgan bandalarimiz. Gunohkormiz, gunohkor. Menga qara. Bu ko'chaga kirganlar qaytib chiqa olmaydi. Haliyam bo'lsa, bir o'ylab ko'rarsan, ha? Tog'a, biz hech kimni majbur qilganimiz yo'q-ku. O'zi kelyapti-ku zorlanib. Endi har kimning gunoh savobi o'ziga. Aytishadi-ku. Echki ham o'z oyog'idan osiladi deb. Ha, mayli endi, bir aytib qo'ydim-da. Mayli tog'a, men bora qolay. Yaxshi Bo'pti, o'tir. hushyor bo'l. Xo'p, Menga qara. Ana u Sobirni ketidan kuzatib yurlaring. xo'p, xo'p bo'ladi. Yaxshi bor. Mayli tog'a. Yana o'ylab ko'r. O'ylab bo'lganman tog'a, xavotir olmang. Oyi, Voy, assalomu alaykum. va alaykum assalom. Ke bolam? Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Sog'lig'ing Yaxshi o'tiribsizmi? yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Yur, ichkariga Yo'q, yo'q. kiramiz. Shu yerda o'tiraylik. Voy, uyga kiraylik. Men tez qaytaman. Mayli. Qani ilohim, tinchlik, xotirjamlik Alloh bo'lsin. akbar. Yaxshi yuribsan. Rahmat oyijon, rahmat. Xullas, ona, shu Jamilani uzataman deb yig'ib qo'ygan pullaringiz bo'lsa berib turing. Men ozgina qarz bo'lib qoldim-da. Voy, Sobirjon bolam. Bizda pul nima qilsin? Ahvolimizni bilasan-ku. Zo'rg'a nafaqam bilan Jamilani olayotgan oyligiga yashab yuribmiz, bolam. Ha, topganimiz yeb ichganimizdan ortmayapti, bolam. 5-6 so'mni yig'ib, bunday orttirib qo'yaylik desak iloji bo'lmayapti, bolam. Yaxshiyam Komil akang bor. Ana, kamchiliklarni hammasini o'sha Komil akang qilyapti. Bilaman oyi, bilaman. Endi bergandan ham bir so'ra, bermagandan ham bir so'ra deganlaridek so'rab kelgandim-da ona. Mayli, men bora qolay, ishlarim bor edi. To'xta. Men hozir chiqaman. Shoshmay tur, bolam. O'tirib turgin, xo'pmi? Oyi,
Oyi? Mana. Mana buni ol o'g'lim. Sotsang ancha-muncha pul bo'ladi. bu? Tilla bilaguzuk. Onam sepimga qo'shgandilar. Buvingdan yodgorlik. Es bilaman. Qo'llarida doim shu bilaguzuk bo'lardi. O'ynagani menga berardilar. Buvim rahmatli o'lishdan oldin onamga qattiq tayinlagan ekanlar. Xudo rahmatli. Buni Sharifiga bergin degan ekanlar. Zargarlar qimmatga olsa kerak. Yo'q, oyi, nimalar deyapsiz? Ol. Buvimdan qolgan yodgorlikni sotamizmi? Unaqa qilmang, oyi, kerak emas. Otam rahmatli bunga aslo ko'nmasdilar. Bolam, buyum insondan azizmi, a? Boshingga ish tushganda yordam bermasam, ona bo'lib nima qildim men? Ol bolam. Yo'q, olmayman, kerak emas. Ol deyapman, yo'q demagin. Yo'q, olmayman. Buvimni ruhlarini chirqiratmang. Voy, nega buvingni ruhlari chirqiraydi? Aksincha ruhlari shod bo'ladi-ku. Kuningga yarash kerak. Yo'q, oyi, boshqa birovdan pul topaman. Mayli, yaxshi qoling, oyi. Xo'p, Hay bolam, qayerdan topasan hozir shu topda? bir gap bo'lar. Siz buni o'ylamang. Bo'lmasa menga qara. Hali Komil akang kelsin, men u bilan gaplashaman. Akangni puli bo'lmasa ham mol holi bor. Bir nima qilib topa beradi, xo'pmi? Yo'q, oyi, iltimos. Hozir Komil akamga hech narsa demang. Agar topolmasam, ertaga oldilariga o'zim kelaman, so'rayman. Mayli, oyi, yaxshi qoling. Voy bolam, a. Bechora onam. Menga achinganidan, hatto buvimdan qolgan yodgorlikni ham bermoqchi bo'lyaptilar-a. Matlub ammam esa puli bo'la turib yo'q dedilar-a. Qiziq, puli borlar bermaslik uchun bahona topadi. Yo'qlar esa imkon qidiradi. Shuncha yonimda do'stman deb yurganlardan birortasidan yorug'lik chiqmadi-ya. Boshingga ish tushsa hamma qochar ekan. Bu dunyoda jon do'stdan ko'ra mol do'st ko'p deb bekorga aytishmagan ekanda. Shuncha oshna og'aynim bor deb kerilardim. Qani endi birortasi holing nima deb so'rasa. Odamlar. Qani ilohim. Ilohim. Tansihatli, xotirjamlik bo'lsin. Qadaminglar qutlug' bo'lsin. Amin. Amin. Alloh. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'linglar. Rahmat. Buni qaranglar. Taqdir ekanda. Oradan 10 yil o'tib baribir uylarga sovchilikka keldimi? Ha, shuni vaqtliroq o'ylamabsiz-da? Shuni ayting, egachi. O'g'lim Nodirjonni azaldan Jamilaxonda ko'ngli bor ekan. O'zi boshida shu birinchi xotinini olib berayotganimda aytgan edi. Lekin bunaqa jiddiy deb ishonmagandim. Xullas, opa. Eshigingizga sovchilikka keldim. Xush kelibsiz, opa. Ajabmas, yuldiziga to'g'ri kelsa. Ha, shuni ayting. Jamilaxon, nima qilib turibsiz? Tez choyni olib bormaysizmi? Kenayi, shunaqa hayajonlanib ketyapman. Qo'limdan choyni tushib ketsa-chi? O'zingiz olib bora qoling. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Agar hayajonlanadigan bo'lsangiz, ersiz qolib ketasiz. Bo'ldi, o'zingizni qo'lga oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bora qoling.
Qani olinglar. Rahmat. Olib o'tiringlar. Rahmat. Mana bularni olinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Ocha. Bo'ladi. Boravering, o'zim quyaman. Xo'p. O'zi menga xuddi shunaqa kelin kerak edi. Nima deysiz, Sharifa aya? Endi akalari bilan bir gaplashib ko'raylikchi. Nima der ekan? Ha, unda tezroq gaplashing akalari bilan. Erta indin men yana kelaman. Bu qizni olib ketmagunimcha ostonangizdan ketmayman. Men hozir voy Jamila, Nima bo'ldi? bo'ldi, to'y bo'ladi. Muncha yaxshi. Onasi qanaqa ekan? Qanaqa bo'lardi? Bozor ko'rgan ayolda. O'g'li yaxshi ko'rsa, onasi hech narsa qila olmaydi. Keniylaringiz alamiga chidolmasdan o'tirishibdi. Yo'q-e. Bir-biriga qarab, qoshlarini chimirib o'tirishibdi. Ayniqsa sizni maqtashganida, kuyib ketishyapti. Battar bo'lishsin. Mayli, bo'pti. Xudoga shukr. Qani ilhoming? Yoshlarimizni yuldiziga, bo'yiga, ko'ngliga to'g'ri kelib, baxtli, saodatli bo'lishsin. Allohu akbar. Doim yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Ilohi omin. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Ilohim. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Yuring oyijon. Oyijon o'tsinlar. Yuringlar. Opa, shoshmang. Opa. Shoshib turing. Biram tez yurarkansiz. Zo'rg'a yetib oldim. Tinchlikmidi? Meni sizga bir do'stona maslahatim bor. O'zi 2 marta kelindan kuyibsiz. Yana kuyib qolmang deyman-da. Sal mundoq ochiqroq gapiring. Bilasizmi? Meni qaynsinglim yengil oyoq. Har kun uyga har xil mashinada keladi. Voy o'lmasa. Shunaqa qizni o'g'lingizga olib berasizmi? O'zi bitta o'g'lingiz bo'lsa. O'ylab ko'ring, aylanay. Mayli. Hali vaqt bor. Xo'sh. Nima gap, oyi? Hayda mashinani. Uyda gaplashamiz. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Dard bo'ldi. Balo bo'ldi. Hayda dedim mashinani. Xo'p, hozir.
Majonni? Nima? Yana senmi? Boshqa kim bo'lardi? Menga qara. Nimaga ortimdan soyada ergashib yuribsan? Negaligini o'zing ham juda yaxshi bilasan-ku. Bilmayman. Ket ortimdan. Ergashma. Uyingga ketgunimcha ergashsam nima qilibdi? Jonga tegding. Odamlar ko'rsa nima deydi? Kecha kenayimni ko'rding-ku. Nimalardir piching qilmadi. Yer yorilsa yerga kirib ketgudek bo'ldim. Yerga kiradigan nima ish qilding? Shunchaki senga yordam berdim xolos-ku. Keyin ko'rdi-ku o'sha yerda o'tini ko'tarib ketganimni. Kenayimni ko'ziga teskari ko'ringandir-da. O'tinni ushlab emas, qo'limni ushlab ketayotgandek ko'ringan. Yo'q-e. Qishloqdagilar bekorga kenayini BBC demas ekanda. Ha, shunaqa. Shuning uchun hadeb orqamdan ergashma, tushundingmi? Bo'pti. Bo'lmasa kamroq ergashaman. Ey, umuman ergashma. Buning iloji yo'q-da. Tolib, hozir shu gaping uchun boshingga bir tushiraman. Otib tashlasang ham ergashaveraman. Boray. Marjon-a? Ha, nima yana? Nimaga qo'rqasan? Odamlar bilsa bilar, nima bo'pti? Nima, qilgan ishimiz aybmi? Ha, ayb. Hali yoshmiz, mumkin emas. Tushunarlimi? Menga qara. Tanlab. Tozisiga uchrabsan-ku sen bola. Bu nima deganingiz, dada? Nima deganim? Tushunmadingmi? O'sha Jamila sinfdoshing yengiltak ekan. Bejizga shu paytgacha erga tegmay yurmagan ekan. Ey, u qiz bor-ku, sen tugul boshqa sal ishora qilsa ham jon deb ketar ekan. Nima deyapsiz? U unaqa qiz emas. Bo'lmagan gap bu. Ey laqma, begona emas, o'zini kennaysa aytdi. Boshqa yuradigani bormi shuni? Seni oldinga poxol solib yuribdi ekan. Ha, unaqa ko'pni ko'rganni sen olmay kim olsin? Oyi, gapingizni bilib gapiring. Nima qildiysan? Bas qil. Seni qandaydir betayin qizlarga uylanishing mana bu yog'imga keldi. Ikki dunyoda ham u qizni senga olib bermayman. Onang to'g'ri aytyapti. Bo'ldi, yig'ishtir. Dada, Jirillama. Aytganimni qil. Ey ahmoq. Agar bir bolasi bo'lmaganda, o'zini kennayisi, men uydan chiqib ketganimdan keyin orqamdan quvib borib, shu gaplarni menga aytarmidi-a? Yo'q, ikki dunyoda ham aytmasdi. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur deganlar. Ishonmasang ana bor o'zidan so'rachi, rostini aytarmikin? so'rayman ham. So'ra. Laqma. Allo. Alaykum assalom. Maktabdamisan? Hozir boraman, chiqasan. Gap bor, tushundingmi? Aka. Ovora bo'lmang. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizmi? Akajon, o'zingiz yaxshimisiz? Ichmisan? O'tir. Xo'p, qiynalmasdan o'tiribsizmi? Rahmat. Amin. Tinchlik bo'lsin. Allohu akbar. Aka, yaxshimisiz? O'zing yaxshimisan? Bir ahvolingizni bilay degandim. Boshingga ish tushgandan
xabarim bor. Senga yordam bergim kelyapti. Ammo Qo'ysiz aka, nimalar deyapsiz? Meni boshimga hech qanaqa ish tushgani yo'q. Arzimaga kamomad chiqqanda yopordim uni. Xudoga shukr. yopganing yo'q. Yopadigan darajada emasligingni ham bilaman. Sizga buni kim aytdi? Teshik quloq eshitadi. Faqat mana bu la'nat oyoq qo'lim ishlamaydi-da. Juda notavon bo'lib qoldim, Sobir. Bunday sudralib yashashim ham kenayimga ham malol kelyapti-da. Qiziqmisiz? Nimaga malol keladi? Axir dardni bergan Xudo-ku. Siz o'zingiz tila olmadingiz-ku. Nasib bo'lsa sog'ayib otdek bo'lib ketasiz aka. Sog'aymasligimni bilaman, Sobir. Otday bo'lmasam ham hech bo'lmasa cho'loq eshakday oilamga nafim tegsa deyman. Hali bolalarimni uyli joyli qilishim kerak. Aka, mana biz bormiz-ku. Nimasini o'ylaysiz? Seni tashvishing hozir biznikidan battar bo'lib turibdi. Bir umr shunday bo'lmaydi-ku aka. Hali o'zimni o'nglab olaman. Ilohim shunday bo'lsin. Tezroq o'zingni o'nglab ol. Shunday bo'ladi akajon. Siz sog'ligingizni o'ylang. Hech narsadan siqilmang. Kenayimni gapiga e'tibor bermang. Peshonamiz shu ekanda. Sizga ham, menga ham yaxshi xotin uchramadi. Nima qilamiz endi? Taqdir peshona ekanda. Men umuman parvo qilmayman keliningiz gapiga. Oldin ko'p jig'ib yiron bo'lardim. Hozir shu tovuq miyani gapiga asabiylashamanmi deyman. Siz ham parvo qilmang. U gapiraveradi tovuq miyalar. O'zi hech narsaga aqli yetmaydi, lekin bizga shu aql bo'laman deydi-da. Ha, nimasini aytasan? Xotindan bitta Komil akam yalchigan. Kenayim tilla ayol baraka topsin. Robiya kenayimga gap yo'q. Qani edi bizni xotinlarimiz ham u kishidan o'rnak olsa. O'lsa ham o'rnak olmaydi. Qaytanga ichqoralik qiladi. Shunday. Senga choy. Yo'q, aka. O'zim qo'yaman, o'zim. Aka, mayli. Men boray endi. O'tirsang bo'lardi. Yo'q, siz xijolat bo'lmang. Yaxshi o'tiring. O'zingizni ehtiyot qiling. Dorilarni vaqtida iching, xo'pmi? Boshqa safar albatta kelaman. Xo'p aka. Men o'zim kuzatib Yo'q. Siz ovora bo'lmang. Mayli akajon. Yaxshi o'tiring. Kep tur, Sobir. Kelaman albatta. Xo'p. Sizlarni yaxshi ko'raman, jigarlarim. Tinchlikmi? Darrov sog'inib qoldingmi? Menga qara. Ochiqni ayt. Ko'ngil berganing bormi? Bu nima deganing? Bu deganim, gaplashib yuradiganlaring, uyinggacha kuzatib qo'yadiganlaring bor ekanmi? Shunaqalarim bo'lsa, ko'p bo'lsa, senga tegib nima qilardim? Yo'liga turda. Ey,
oq ko'ylak kiyib, nomingni oqlab olish uchundirdi. Ey, qo'y bor qo'limni. Ahmoq. To'xta! To'xta Jamila! Shoshmay tur. Sen bilan gapimiz tugamadi. Sobir, Ya. kim bor? Kelavering aka. Ah, Assalomu alaykum, keling. va alaykum assalom. Keling aka. Keling. Yaxshimisiz? Qalaysan Sobir? Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Qani? Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Kiring, ichkari kiring. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Bu yoqqa o'tiring. Yo, bo'ladi. Ha, mayli. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Rahmat. Ilohi omin. O'zingiz yaxshimisiz? Shu xonadonda ham to'ylar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Azimjon yaxshimi? O'zgarish bormi aka? Attang aka. Qani, choydan oling. Uka. Doktorlar oxirgi chora operatsiya deyishyapti. Lekin operatsiyani bu yerda qilib bo'lmas ekanda, Qayerda qilishar ekan? Moskvada. Shu bilan tuzalib ketar ekanmi? U operatsiyaga 100% kafolat bormikan? 100% kafolatni faqat Alloh beradi. Bandasiniki taxmin. Unda doktorlar nima deyapti? Shu oxirgi chora operatsiya, shu bilan bolangizni asrab qolamiz deyishdi. Iloyim tezroq tuzalib ketsin jiyanim. Siz operatsiyaga rozi bo'ldingizmi? Ha, boshqa choram bormi? Qachon deyishyapti endi? Qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi ekan. Lekin katta pul kerak ekan. Qancha? Katta. Hozir bor bisotimni sotsam ham bunaqa pul topa olmayman. Birga bo'lar aka. Shunga qarindoshlardan, tanish bilishlardan, jigarlardan qarz so'rab yurdim. Agar senda bo'lsa berib tursang, men Xush kelibsiz, Mulla aka. yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunga sendan yordam so'ragan edim. Qarang, haligi hozir menda yo'q edi pul. Bir o'rtog'im mashina olaman deb qarz so'rab kelgandi. Kecha shunga berib yuboribman-da. Esim qursin. Bir kun oldin aytganingizda berardim. Attang. Mayli. Men boray. Boshqa tanishlardan so'rarman. Ha, shunday qiling aka. Fursatni boy bermaslik kerak-da aka. Aka, o'zi mendan xafa bo'lmadingizmi? Ay yo'q. Juda noqulay bo'ldi-da. Men qanday amaki bo'ldim? Jiyanim uchun pul bera olmasam. Yo'q ey. Nega sendan xafa bo'laman? Bori bor, yo'g'i yo'q deydi-da. To'g'risini gapirding-ku, to'g'rimi? Ha. Shunisiga ham rahmat. Mayli aka, keling ya boshqa payt. Ertaga jiyanim ko'rgani boraman. Borib ovora bo'lma. Komada yotibdi. Hech narsani bilmaydi. Ishingdan qolma. Kenayim jiyanimning yondalarmi? Bolasi ko'z oldida so'nib borayotganini ko'rib chida olmayapti. Onani yaratmasin ekan. Onada baribir. Mayli, sog' bo'l. Mayli aka, yaxshi yetib oling. Xo'p. Jiyanim dardiga Alloh shifo bersin. Rahmat. Tezroq tuzalib ketsin, oyoqqa turib ketsin. Aytganing kelsin.
Qoch. Qoch. Endi menikisan. O'g'lini o'lishini bila turib, o'zini ham, boshqani ham xonavayron qilayotgan akangizni ahmoqligini hali o'zingiz ko'rasiz. Qancha qarzi? 200 millionni o'zim to'g'irladim. Yana 500 millioncha bor-da. Nima? Voy, o'lmasam. Bo'g'ilib qolgan bolamizga puli bo'la turib bermagandi-ku. Umuman yordam bermagandi. Qo'y. Ey, sen bizni ustimizdan kulyapsanmi? Yo, masxara qilyapsanmi? Ey bola. Beraman dedim-ku. Ey, Kes. Qarz olgan, qaytarmayapti. avariya. Shifoxonadamish. Kim? Jamila. Nima?